İstanbul ko'chalarini norozilik saslari to'ldirgan. Norozilik mas'ullarining Istanbul hokimligiga saylovlarni yangitdan o'tkazish qaroriga qarshi qaratilgan. Idish-tovoqlar ishga tushgan. Qaror muxolifatning saylovdagi g'alabasini yo'qqa chiqaradi. Prezident Erdo'g'anga qayta yutish imkonini beradi. Turkiya prezidenti Istanbuldagi yutuqni butun mamlakatdagi g'alabaga ko'p qiyos beradi. Erdo'g'an o'tgan dam olish kunlarida tarafdorlari qarshisida chiqish qilarkan, markaziy saylov hay'atini bunga undagan. Ular ham dosh bera olishmagan. Burada bir shaybe var. Bu açık ortada. Bu yerda qallobliklar va idoriy fasod bo'lgan. Bunisi ochiq oydin. Keling, odamlar qarshisiga chiqaylik va ular nima deysa, o'sha bo'ladi. Ortiqcha gapga hojat yo'q. Uni qabullaymiz. Saylovlarda muxolif nomzod Akrom Momo'g'li kichik farq bilan g'alaba qozongan va o'tgan oy hokimlikni boshlagan. Hokim o'z tarafdorlarini osoyishtalikka chaqirgan. Ammo ular qahru g'azabda. Gidin komşularınızla. Boring. Bu adolatsizlik haqida qo'shnilaringiz, do'stlaringizga ayting. Bu ishni Turkiyaning ravnaqi, xalqimiz va demokratiya uchun qiling. Bugun tundan boshlang. Mart oyidagi mahalliy kengashlarga saylovlar prezident Erdo'g'anga kuchli zarba bo'lgan. U Istanbul, Anqara va yana qator shaharlarda yutqazgandi. Saylovlar uning boshqaruvi uchun bir sinov vazifasini ham o'tagan. Ammo prezident va uning partiyasi qallobliklar da'vosi bilan chiqqan. Saylovlarning qayta o'tkazilishini talab qilgan. Biroq Akrom Momo'g'li tezda mashhurlashib ketgan va hokimlik vazifasini qo'lga kiritgandi. Shunday ekan, bu Erdo'g'an uchun juda qaltis qadam. O'z partiyasi chuqur bo'linish ichida ekan, yangi saylovlar raqibiga katta ustunlik berishi mumkin. U tamoyil tarafdorlari u bilan birga, ammo ko'pchilik nazarida bu Turkiya demokratiyasiga berilgan so'nggi zarba bo'lishi ham mumkin.